uncha ochilguncha o'tgan fursatni. Kapalak umriga qiyos etgulik. Ba'zida bir nafas olg'ulik muddat ming yulduz so'nishi uchun yetgulik. Yashash soatining oltin kapkiri. Har borib kelishi bir olam zamon. Koinot shu damda o'z kurrasidan yasab chiqa olgan jahon. Yarim soat ichida tug'ilib, o'sib, yashab, umr ko'rib o'tkuvchilar bor. Ko'z ochib yumguncha o'tgan dam qimmat bir lahza mazmuni. Bir butun bahor. Bir onning bahosini o'lchamoq uchun oltindan tarozi, olmosdan tosh oz. Nurlar qadamingni chopgan sekundning barini tutolmas. Ayxonnos ovoz. Yigit termiladi qizning ko'ziga. Kiprik suzilishi, mayin tabassum. Qo'sha qarmoqqa muhr bo'ladi hayotda ikkilab qovushgan. Yashash darbozasi ostonasidan zarhal kitob kabi ochilur olam. Tiriklik ko'rkidir, mehnat, muhabbat, fursatdir qilguvchi. Aziz, mukarram. Rixstag ustiga g'alaba tug'in. Qadashda otilgan jangchining o'qi yalt etgan umrlar barqaror qildi basharning muqaddas olam. G'alaba amrila mag'lub nemisning general qo'l qo'ydi 3 sekund faqat. Shu mal'un imzoda odamlar o'qir million yil. Fashistning umriga la'nat. Aziz asrimizning aziz onlari. Aziz odamlardan so'raydi qadrin. Fursat g'animatdir shoh satrlarla bezamoq chog'idir. Umr daftarin. Shuhrat qoldirmoqqa girastiratdik. Diana Mabadin yoqmoq shart emas. Ko'plarning baxtiga o'zniking jamlab shu ulug' binoga bir g'isht qo'ysak bas. Har lahza zamonlar umridek uzun. Asrlar taqdiri lahzalarda hal. Umrdan o'tajak har lahza uchun qudratli qo'l bilan qo'yaylik haykal. Hayot sharobidan bir qultum yutay. Damlar g'animatdir. Umrzoq soqiy quyoshku falakda kezib yuribdi. Umrimiz boqiydir. Umrimiz boqiydir.